Good day dear friends. Assalamu alaikum wa rahmatullah qadirli dostlar. Bugün sizlarga yani ingliz tilini o'rganuvchi ixlosmandlar uchun artikel haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Today I'm going to give some information about articles in English. Hurmatli dostlar, ingliz tilida yani ingliz tilini o'rganuvchilar, ona tilimizda bizi ona tilimizda artikel degan narsa to'g'risi yo'q, lekin ingliz tili, ispan tili, fransuz tili yoki nemis tili o'ziga yarasha artikel degan mavzu bor. Ya'ni artikel nima? Bu artikel otlarning oldidan qo'yiluvchi qo'shimcha. Ingliz tilida artikellar ikki xil holatda bo'ladi. Ya'ni z aniq artikel va an noaniq artikel. Men bugun asosan sizlarga mana bu an haqida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ko'pchilik ingliz tilini o'rganuvchilarda mana shu yerda ozgina xato tushuncha paydo bo'lib qolgan. Misol uchun ikkita misol berdim. A university hamda an hour. Ko'pchilik aytadi, "A artiklni qanday otlar oldidan, an artiklni qanday otlar oldidan ishlatamiz?" Ya'ni A artiklini mana bu yerda ko'pchilik aytadi, "Hop, undosh harf bilan boshlangan otlar oldidan A artiklini unli harf bilan boshlangan otlar oldidan en artiklini ishlatamiz deb. Lekin afsus, men do'stlarga university unli harf bilan boshlangan so'zdan oldin e artiklini ishlatdim. Sababi bu yerda biz undosh harf bilan emas, undosh tovush bilan boshlangan otlarga nisbatan e artiklini, unli tovush bilan boshlangan otlarga nisbatan en artiklini ishlatamiz deyishimiz kerak. Mana bu yerda university so'zida u, ya'ni unli harf bilan boshlanyapti, lekin men e artiklini ishlatyapman, chunki tovushiga e'tibor beraylik. Biz university emas, university deb o'qiyapmiz. Demak, e artiklini ishlatamiz. Yoki an hour deganimizda o'zi h, ya'ni h undosh harf bilan boshlanyapti, lekin men an artiklini ishlatyapman, chunki bu yerda ham men tovushga e'tibor beryapman. Hour bo'lib, ya'ni hour o'qiyapman, men h so'zini o'qimayapman, h harfini o'qimayapman. Mana shuning uchun an artiklini ishlatyapman. Iltimos sizlardan mana shunga e'tibor beringlar. Ingliz tilida artiklni o'rganayotganlar, ayniqsa noaniq artiklga e'tibor beringlar. Ya'ni undosh harf bilan emas, undosh tovush bilan boshlanayotgan otlarga nisbatan e artiklni va unli tovush bilan boshlangan so'zlarga nisbatan n artiklni ishlatar ekanmiz.